Hop, hurmatli akalar, sizlar kutgan mashina keldi. Leapmotor C16 3-pozitsiya, lidarlari bilan, do'popsaligi, eng full varianti. Mashinamizni yili 2024-yil. Hop, пробег i 9,5 ming kilometr bo'libdi. Mashinamizda hech qanaqa царапина, mayda-chuyda, chaqa-chuqalari yo'q ekan. Xudo xolasa, bemalol ustinglarni olib kelib ko'rsatib olsanglar bo'ladi. Hozir men sizlarga bitta salonlarni ko'rsataman. Mashinamizning salonlari. Endi 9,5 ming yurgan mashinada yengidek bo'lmay nima bo'ladi? Yengidek bo'lib turibdi, mana, ko'rishinglar mumkin. Торпедка larini, обшивка lari, сиденья lari, hamma narsasi yengidek bo'lib turibdi. Xo'p, buni ikkinchi pozitsiya bilan adashtirmanglar, akalar. Bu uchinchi pozitsiyasi. Xudo xolasa, egalar nomerini pastda qoldiramiz. Bemalol telefon qilib baraka qilsanglar bo'ladi, akalar. Bu mashinamizni sizlarga tekis 30 ming dollarga berib yuboramiz. Bemalol telefon qilib baraka qilsanglar bo'ladi.